Mashinamiz mana 2020 yil ishlab chiqarilgan Nexia 3imiz, avtomat коробка. Ko'plar "Jalil aka, avtomat коробка lardan bo'lsin" debgina. Mana mashinamiz holati yangi holat turibdi mashinamiz. 80 ming пробег, to'rtta пачка yumshoq balon mashinamizga. Mana salon qismlari, mana чехол, эвакор полик bu mashinamizga ham. Mashinamiz bilan tiniq holatda turibdi. Шумка lar bo'lgan mashinamiz. Benzinda, gaz ham umuman qo'yilmagan. Mana so'raganlarga. Bu mashinamizni narxini, bo'lish narxi 110 million so'm pul qilib beramiz. 110 million so'm. Kimda kim agar через bank olaman desa, bu mashinamizni ham aksiya qilamiz, bosh to'lovini 12 million so'mga hamma xarajatni ichida minib ketasizlar. Mana tezda shoshinglar, mana uchta mana Nexia uchlarimiz mana aksiyaga tushgan. 12 million so'mga, bir tomchi краска si yo'q, bemalol olib borib tekshirtirib berasiz. Javob mashinamiz. Mana manzilimiz Surxondaryo viloyati, Angor tumani, Jarqirama Perkuska. Xohlagan viloyatga chiqarib beramiz. Mana Nexia uchlar, mana 10 million so'mdan bosh to'lovlar, mana aksiya mana.